Mazza qildimning navbatdagi soni. Diqqat, mazza qiling. Soatning chiqillashini oddiy ovoz deb bilma. Aslida u umrimiz daraxtining poyiga urilayotgan boltaning ovozi. Onamning farishtali yuziga qarab, dadamning didiga qoyil qoldim. Odob siz bo'ling. Odobsiz emas. Kimning gapiga maza qildingiz? Asadillo, Malika yoki Akmal? Izohlarda yozing.